Bosqichi esinglardan chiqmasin, aktiv oshiramiz o'rtoqlar. Odamni ko'paytiramiz. Bum, badabum qilib tashlaymiz hammasini. Sardor? Kim bilan gaplashyapsan? O'rtoqlar. Chiqmasdan. Go'zal onajon bilan tanishtirish vaqti yetib keldi. Mana, bu narsa deb qo'ying. Voy, necha marta aytganman meni bu ahvolda olmagin deb. Yep, yig'ishtiring. Bo'ldi, bo'ldi. Choy Hop, ichgacha. Hop. Hayajonlanib ketdilar onam. Juda bir go'zal onam borlar. Atak men ham qolishmayman. Men ham красавчик man o'zimni olib qaraganda. Endi красавчик deb ishtat qilganlar tfu tfu deb qo'yinglar o'rtoqlar. Endi jabnaqa tfu tfu deb tashlamaylar, endi telefoningni qo'lga olib ketish mumkin. Hazil, hazil hammasi. Hozir sizlarga men onam tayyorlagan nonushtani ko'rsataman. Qani ketdik. Yuringlar, yuringlar. Hidini qaranglar, hidini o'rtoqlar mana. Onam ovqat qilsalar shu burunni oldidan shu hid chiqib ketadi. Nusrat dam oladi o'rtoqlar. Yig'ishtir bema'ni gaplaringni. Ha, o'rtoqlar tanishinglar. Ha, bu Nilu kapitan. Salom deb qo'y, salom deb qo'y. Yig'ishtir shu telefoningni. Normalning, sen opa, nima qilganing bu? Eshitib turishim bilasanmi iPhone'ni? Bilaman. Nima bo'pti? Oyliging yetmaydi. Mollarim, qo'yinglar endi. Odamlarga o'xshab normalni ovqatlanaylik. Men ham shuni aytaman-da. Buningiz telefonsiz yasholmaydi. O'rtoqlar, sog' bo'linglar, charchamanglar. Keyingi efirlarda ko'rishguncha xayr. Like, kommentlar esinglardan chiqmasin. Chao.